Assalomu alaykum. Bugun 2 dekabr 2025-yil. Biz SMM darsida biza. Mana bizani xonamiz. Judayam chiroyli. Mana shunaqa yasatishgan. Mana bu yerda gullarimiz. Bu yerda sertifikatlar joylashgan. Durdonani sertifikatlari. Bu xonamiz. Xonamiz, mana qizlar darsda, hamma o'zini telefonida ishlashyapti. Mana bu doskamiz. Doskamiz bugun bizada YouTube darsi. YouTube darsi, творческий studiya, shorts va videolar qo'yish. Mana bu yerda xonamiz. Bu yerda oynamiz ham bor. Chiroyli gullarimiz ham bor. Bitta Instagramda qo'yganman, 3 kundan beri kechasi bo'lgan. Bu yerda o'tiradigan xonamiz bor. Bu yerda mana Durdonani sertifikatlari. Uchta layk ham bosib turgan ekan. Hali hech kim uylana qolmaydi. Instagramga qo'ygan videolarim borku. Instagramga qilganlarim bor, o'zi bilasizlar. Buni olib qo'yib qo'ydik deb yoqqa postda. Ularni anaqasi bo'lishi kerak bo'lsa, Instagram'da значок. Mana bizani xonamiz chiroyli, yorug'. Hamma o'zini ishlari bilan band. Mani o'g'lim anaqalarini qo'ydi deb o'yinlarini. Anaqa. Mana suvimiz ham bor. Judayam chiroyli burchagimiz bor. Yo'q, hali qo'ymadim.